O'lsang kim yig'laydi? 28-bob. Uydan kitobsiz chiqma. US News World Report jurnali ma'lumotlariga ko'ra, siz butun hayotingiz mobaynida 8 oy vaqtingizni reklama xatlarini ochishga sarflaysiz. 2 oyni kimlargadir qo'ng'iroq qilishga urinib, 5 yilni turli navbatlarda. Odamning boshidan sovuq suv quyib yuborgandek darajada bu aniq dalolatlarni hisobga olgan holda vaqtdan unumli foydalanishning benihoya sodda va ayni paytda favqulodda natijador usulini qo'llagan tarzda uydan kitobsiz chiqmang. Mayli, navbatda turgan mahalingiz, qo'shnilaringiz, tanish bilishlaringiz erinmasdan shikva shikoyatga, nolishga zo'r berishsin. Siz esa bu vaqt ichida buyuk kitoblardan foydalangan holda ong shuringizni, tafakkuringizni kerakli g'oyalar, mushohadalar bilan to'yintirib olasiz. Rim filosofi Seneka xalqning bir umr o'qib o'rganib o't degan hikmatini bot-bot takrorlaydi. Taassufki, ko'pchiligimiz diplomga ega bo'lganimizdan so'ng deyarli hech narsa o'qimay qo'yamiz. Hamma narsa juda tez o'zgarib turgan bizning zamonamizda g'oya muvaffaqiyat kalitidir. Bitta yaxshi kitobdagi ajoyib g'oya hayotingizda haqiqiy inqilob yasashga, shaxsiy hayotingiz va munosabatlaringizni ijobiy tomonga keskin o'zgartirishingizga yetarli bo'ladi. Yaxshi kitob turmush tarzingizni butkul o'zgartirib tashlaydi. Henry David Thoreau o'zining Weldon'ida yozganidek, aftidan aynan bizga atalgan so'zlar bor. Agar bu so'zlarni eshitib anglay olsak edi, ular bizga ko'klam va sahardan ko'ra samaraliroq ta'sir ko'rsatardi. Bizni hayotga boshqacha ko'z bilan qarashga majbur etardi. Ko'plab odamlar uchun hayotlaridagi yangi era aynan u yoki bu kitobni o'qib chiqqanlardan so'ng boshlangan. Ehtimol hammamiz uchun ma'lum mo'jizalarni tushuntirishga va yangilarini kashf qilishga qodir kitob mavjuddir. Hayotni anglaganlik darajasi sizning faqat tirishqoqlik bilan mehnat qilishingizdagina emas, qanday mushohada yuritishingizda ham namoyon bo'ladi. Yetakchilik bo'yicha ma'ruzalarimda shunday deyman. Yangi iqtisodiy sharoitlarda faqat buyuk fikrlovchilargina buyuk yo'lboshchilar bo'lib yetishadilar. Sizning 10 yildan keyin kim bo'lib yetishishingiz esa quyidagi 2 asosiy omil bilan belgilanadi. Kim bilan muloqotda bo'lasiz va qanday kitoblarni o'qiysiz? Seminarlarda men ko'pincha Zolushkaning tennisini o'ynashimni aytib hazır qilaman. Jon jahdim bilan harakat qilaman, lekin to'pni ura olmayman hisob. Biroq men o'zimdan kuchliroq o'yinchiga qarshi tushganimda uslubimda mo'jizali o'zgarish yuz beradi. Men o'zim orzu ham qila olmagan to'p uzatishlarni amalga oshiraman. To'pim esa hatto malakali o'yinchilar havas qilsa arziydigan tezlikda havoga ko'tariladi. Yaxshi kitoblarni mutolaa qilganda ham shunday holat kuzatiladi. Ongingiz buyuk mutafakkirlarning mushohadalari bilan to'qnashganida siz beixtiyor tabir joiz bo'lsa yaxshiroq o'ynay boshlaysiz. Mulohazalaringiz chuqurroq bo'ladi. Umuman olganda esa siz donishmandlikning mutlaqo yangi darajasiga ko'tarilasiz. Diqqat bilan o'qish sizni dunyoning eng oqil va ijodkor odamni 24 soat mobaynida ilhomlantirib turishga qodir mutafakkirlari bilan ham suhbat qiladi. Arastu, Emerson, Seneca, Gandhi, Thoreau, Dorothea Brandt va boshqa ko'plab dono erkak ayollarning yashab o'tganligini o'zi insoniyatga ato etilgan ulug' ne'matlardan biridir. Ular o'z kitoblari orqali siz bilan o'z mushohadalarini o'rtoqlashishni sabrsizlik bilan kutishadi. Bu imkoniyatni qo'ldan chiqarmang. Agar bugun kun mobaynida hech nima o'qimagan bo'lsangiz, demak kunni yashamay o'tkazdingiz. Agar savodxon bo'lsangiz u o'qimasangiz, demak savodsiz, ammo o'qishga rag'bati bor odam sizdan behroq.